O'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish, ularda xavfsiz harakatlanish ko'nikmalarini hosil qilish, kelgusida madaniyatli harakat ishtirokchilarini shakllantirishda muhim ahamiyatga ega. Shu sababli ham Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida bu ishlarga o'zgacha tarzda ijobiy yondashilmoqda. Albatta, birgina shu xizmatning harakatlari bilan ijobiy natijalarni qo'lga kiritish mushkul. Bu ish samarali bo'lishi uchun maktab, ota-ona va yo'l harakati xavfsizligi xizmati mustahkam hamkorligi zarur. Aynan mana shu tufayli Qibray tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktabida xodimlarning ota-onalar bilan uchrashuvi tashkil etildi. Soha xodimlari ota-onalarga bolalarni qarovsiz qoldirmaslik, katta yo'l yoqalarida o'ynashlariga yo'l qo'ymaslik, yo'lda yurganda telefon va uning qurilmalaridan foydalanmaslik kabi harakatlanish xavfsizligiga jiddiy rahna soluvchi holatlarga qarshi kurashda nimalarga e'tibor qaratish lozimligini aniq misollar yordamida tushuntirib berishdi. Shuningdek, ota-onalarning savollariga javoblar qaytarishdi. Prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan video selektorda bolalar ishtirokida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari to'g'risida ham gapirib o'tildi. Viloyatimiz hududida bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida 3 bosqichda profilaktik suhbatlar tashkil etilmoqda. Bunda 1-chi bosqichda maktab o'quvchilari bilan yo'llarda harakatlanish qoidalari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari bo'yicha suhbatlar tashkil etilgan bo'lsa, 2-chi bosqichda ularning ota-onalari bilan ularni maktabga kelishlari va ko'chalarda harakatlanish vaqtida nazoratsiz qoldirmasliklar bo'yicha profilaktik suhbatlar tashkil etildi. 3-chi bosqichda avtomaktablarda tahsil olayotgan tinglovchilarni kelajakda haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgandan so'ng maktablar oldida harakat tezliklarini kamaytirishlarini va yo'llarda bolalarga ogoh bo'lib harakatlanish to'g'risida tushunchalar berildi. Uchrashuv so'ngida yig'ilganlarga bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari aks etgan o'quvchilar, o'qituvchilar va ota-onalarni hushyorlikka chorlovchi video lavha namoyish etildi. Shu kunning o'zida tumandagi yana bir umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilar bilan yana bir uchrashuv o'tkazildi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bolajonlarga yo'llarda yurish madaniyati, qoidalarning ular hamisha amal qilishlari lozim bo'lgan talablari haqida keng va atroflicha tushunchalar berilib, o'quvchilar bilan savol-javoblar o'tkazishdi. Shuningdek, o'quvchilarni shu maktabda faoliyat yuritayotgan avtomaktabning maxsus jihozlangan xonasiga boshlab borishdi. Suhbat ko'rgazmali qurollar yordamida boyitildi. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan doimiy ravishda muloqot olib boramiz. Ular bilan hamkorlikda olib borilgan ishlar natijasida sinf soatlarida, dars mashg'ulotlari davomida bolalariga yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini o'rgatamiz, tushuntiramiz. Asosiy maqsadimiz yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash va bolalarga yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini mukammal ravishda o'rgatishdan iboratdir. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari avtomaktabning tinglovchilari bilan ham suhbat o'tkazib, o'qishga mas'uliyat bilan yondoshish qoidalarini puxta egallash to'g'risida tushunchalar berishdi. Bu kabi uchrashuvlarni reja asosida muntazam o'tkazib borishga kelishib olindi. Zero, gap kelajagimiz egalari haqida ketar ekan, bu boradagi har bir ijobiy tadbir o'z samarasini beradi.